Havo to'lqinlarida ozodlikning chodir xayoli. Assalomu alaykum. Dasturni men Sadriddin olib boryapman. Bugungi eshitirishimizda inson umri poyonli, qo'shiq umri poyonsiz. Qo'shiq qanday yaraladi? Qaysi noat bo'yicha qo'shiq el og'ziga tushadi? Nega biz eski ohanglardan ayrilgimiz kelmaydi? Nega ularni doimo ichimizda xirgoy qilamiz? Chodir xayolning tanish qo'shiqlar deb nomlangan sahifasida ana shular haqida gaplashamiz. Gullola, gullola, do'pisitim, ipaklari tiladam, tiladam, ipaklari demay zari tiladam. Gilav bersam gullariga, gilav bersam gullariga, ko'zing olur gezaklari tilladan, ko'zing olur gezaklari tilladan. Bundan 50 yil muqaddam ana shu qo'shiq Maftuningman kinofilmida birinchi bor yangraganda millionlab o'zbeklar ushbu qo'shiqqa va uning shirali ovozli sohibasiga g'oyibona oshiq bo'lib qolgan edilar. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Klara Jalilova bilan bugun ana shu qo'shiq tarixi haqida suhbatlashamiz. Klara opa, Klara opa, shu qo'shiqni ijro etganingizda necha yoshda edingiz o'shanda? 18 yoshda edim. 18 o'sha paytda o'qirmidingiz, ishlarmidingiz? Mamma? Ha. O'sha ishlar edim. Filarmoniyaga ishga kelgandim o'sha. O'sha mashhur bo'lib ketgan edim o'sha. Undan oldin mashhur bo'lganman juda ham. 57-yilda, 57-yil kelganman sahnaga. 57-yil butun dunyo yo'g'on yoshlarni festivali zaruriyatidan olganman. Ikkita tilla medal olganman. Keyin hamma maftun bo'lgandan keyin keyin mani avtobiografiyam o'sha Maftuningmanni Trotto'da yozganlar. Shu qo'shiq qanday yaratilgan endi? Qo'shiq tarixi men uchun yozilgan, Maftuningmanda. Mani ovozim uchun yozilgan. Kim yozgan buni qo'shiqni? Men uchun yozgan. O'sha Mutal Burxonov. Maftuningman kinosi uchun yozilgan. Men o'zi artistdan chiqqanman. O'zi ham artist bilasiz. Do'pichdi mani artistlar. Undan keyin Buxoroga qochib ketaman. Dadam Buxorolik bo'lganlar mani. O'shanki o'sha hammasi o'sha mani nimamdan kelib chiqishgan. Olingman deb Yo'ldosh Azamov, xudo rahmati, Yo'ldosh Azamov rejissyor Maftuningmanni kinoni. Qarangda shu qo'shiq juda ham bir nima deydi? Juda ham bir sehrli qo'shiqda. Mana oradan aytaylik, 50 yillar o'tgan bo'lsa 50 yil. Ha, 50 yil o'tgan bo'lsa ham shuni eshitgan zahoti odamning ko'nglida allaqanday bir xushbo'ylik, xushchaqlik bir narsa nima qiladi-da? Xudoga shukr. Men endi unda yosh edim-da, bilasizmi endi, Maftuningman o'ynaganimda. Mana yillar o'tgandan keyin g'ari o'zingiz aytgandek, 7 yoshdan 70 yoshgacha bu qo'shiqni kuylaydi hozir odamlar. Bozorga kirsangiz, bozorda aytmagan inson yo'q. Bog'chaga borsangiz, aytmagan bola yo'q. Maktabga borsangiz, aytib asli aytib o'ynamagan bola yo'q. Qiz yo'q, bildingizmi? Shunchalik bu odamlarni sehrlagan g'ari o'zingiz aytgandek. Ashaqa bo'lib keyin endi hozirgi kunda bunda eshitsam endi mana hozirgi kunda bo'layotganda va bu bizani yoshlarimizni haligi aytayotgan ashudalari bularda hali ovozi yo'q vaqti buni eshitganingizda bir boshqa odamga tushib qolganday bo'lasiz. To'g'ri. Bu do'pichitimni eshitganingizda-chi просто yuragingizchi hovuridan chiqib ketadi bu yoqqa qarab. Nahotki shunaqa ashudalar bo'lgan, boshqalarda ham bo'lgan, albatta. Nima uchun endi hozirgi kunda bunaqa bo'lish kerak deydigan savol yoningizda tug'iladi, deb bilasizmi? Lekin bular ham o'tib ketadi, ukajon. O'tib ketadi. Mana shu qo'shig'ingizda yosh estrada xonandasi Dilnoza Ismiyaminova aytdi. Dilnoza aytdi. Keyin 5 yashar qiz aytdi Xadicha. Yana boshqada ko'plar aytgan. Aytishadi, men juda xursand bo'laman aytganda. Rayhon aytdi. Endi Rayhon Sarbuzova aytdi albatta. Haqiqatan juda sehrli qo'shiq. Juda o'zim eshitsam uni yig'layman.
Har doim qandaydir bir oldingi hayotda hamma narsalarni ko'zingizning oldidan o'tkazadi. Voy, mana radioda 130 ta qo'shig'im bor. 130 ta. Hamma tillarda kuylaganman men. Zarofa, o'sha durrang tikdim qo'shig'ingiz bizda bor. Biz buni albatta shanba kuni efirga qo'yamiz. O'zingiz bir xirgoy qilib berasizmi bir ikki qatorini? Va albatta, albatta. Yonim bilan. Marhamat. Dadam deyra dadam deyram dadam dam. Dadam dadam deyra dadam deyram. Dadam dadam deyra dadam deyram. Gül lola, gül lola. Bilasizmi nima bo'ldi? Chunki birdaniga akuna yetdizachi ovoz yaxshi chiqmaydi. Ha, to'g'ri. Bir yarim soat akuna etgandan keyin ovoz keladi o'ziga keyin. Ha, yo'q ovozim lekin nima emas, xudoga shukr, ovozim yaxshi. Hamma maqtaydi. Shukr, opa, jarang. Ovozim hamma maqtaydi, ukajon, xudoga shukr. Klara opa, 2 yoshda shunaqa ovoz qolgandi, va. Unvonlarni bir sanab o'taylik, unvonlarni. O'zbekiston SSRda xizmat. Ukajon, aylanib ketdi unvonlarimchi. Men O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan bo'lib qolganman aynani. Yo'q. Unvon xalq artisti. Unvon endi allaqachon bo'lishim kerak edi-yu. Ukajon, endi podyezdan bo'lmadi, nima qilay endi? Xirosda xizmat qildim degan. Sizlar mana bo'lsanglar, xudo xolasa bir yozsanglar, unda qilsanglar. Karimi bilmaydi buni. Men u juda ham yaxshi ko'radi u odam. O'shaning uchun ular eshitsalar, agar juda ham xato ham bo'lib ketarlar. Nohotki shuncha xizmat qilgan odam mana shunaqa bo'lsa. Lekin ularni oldiga chiqolmayapman. Lekin xalqi ichida narodniydan ham ulug'man o'g'lim degan. Endi nima qilasiz endi? Lekin baribir siz xalqni ko'nglidasiz, Klara opa. Eng ulug'i mana shu. Voy, uni qalbida qolgan atskanman. Men eng faxrlanadigan joyim nima deydi hali? Mashinam yo'q, maktabim yo'q, meni uchastkam yo'q. Lekin meni ardoqlaydigan, meni qalbidan sevadigan katta yuksak ko'chada yonarsa yura olmayman. Bolalarim bilan agar chiqib bir bozor qilib keladigan bo'lsam, bolalarim turaverib oxiri qochib ketishadi agar ishonsangiz. Shu xalq meni qo'ymaydi, ishonasizmi? Hamma men bilan gaplar chiqib keladi. Hamma meni oldimda, meni mana shunaqa insonman. Xudoga beadatlar shukr. Alloh meni shunchalik qilganiga shukr, o'g'lim. Rahmat. Ashqa. 55 yil mavjud, 54 yil. Rahmat. Hozir nima ijod bilan mashg'ulsiz? Hozir endi bolam, eng birinchi meni ijodim, onang urg'isini endi 71 ga kirdim. Birinchi ijodim nima desam bo'ladi? Namozxonman, o'g'lim. Menga eng kerakli narsa o'sha endi. Juda ko'p xizmat qildim. Bir 2 yil oldin ikkita kinoda o'ynadim. Yoshlarning kinosida. Anorada o'ynadim. Olib ketgan mana. Keyin ara Hasan Husanla bor. Unda glavniy geroyini o'ynadim. O nima bilan? Murod Rajabov bilan. Er xotin bo'lib. O'shani o'ynadim. Endi lekin chaqirib turishadi, lekin mana o'lim. Lekin men juda ko'p narsalarni sabab qilib qandaydir bilmayman. Borish uchun xohlamayman o'g'lim. Nimagadir shunaqa endi qaridimmi, bilmadim. Shunaqa bo'ladi lekin. Lekin mana hozir sizning ovozingiz qarangda, men 71 ga kirganman deyapsiz. Jaranglashini qildim. Bunday. Xudoya omad yor bo'lsin, bolam qo'shganingdan qo'sha qaring, Xudoya. Rahmat, Klara opa, vaqt topib biz bilan suhbat qilganingiz uchun. Xudo xolasa shanba kuni biz efirga beramiz, albatta butun dunyo o'zbeklari sizni. Xudoya yurtimizda tinchlik bo'lsin, yaxshiliklar bo'lsin, Xudoya. Inshaalloh. Xudoga shukr, tinchlik mana eng baxtli tarafimiz yurtimizda tinchlik o'g'lim. Xudoga beadatlar shukr. Tilloda Tilloda İpakleri
Johnny.